Bahor oxirlab dalalardagi ishlar tobora qizib bormoqda. Navoiyning Navbahor tumani paxtakorlari ham hozirda zaruriy agrotexnik tadbirlarni zo'r e'tibor bilan amalga oshiryaptilar. Tuproq va iqlim sharoitidan kelib chiqib, chigitni to'g'ri tanlash, agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida sifatli bajarish mo'l hosilning garovidir deyishadi navbahorlik fermerlar. Jumladan fermer Muhammad Chuliyevning bu boradagi fikrlari bilan tanishing. Umumiy yer maydonimiz 48.8 da tashkil etadi. Shundan g'alla yerimiz 21.5 gektar, 24.5 gektari paxta maydoni tashkil etadi. Chigit navimiz Buxoro 102. 26 mart kuni ekkanmiz paxtamizni. Mana hozir unib chiqdi. 14-15 kunda unib chiqdi. Sal havo harorati past bo'lgani sababli hozir to'liq nixolaganmiz. Agrotexnik ishlarni olib boryapmiz. Biomahsulot tarqatish ishlarini olib boryapmiz. Har yili shu Buxoro 102 navini ekamiz. 40-50 sentner olamiz. Yomon emas, yaxshi. Bu bizaga tuproq sharoitini sho'rlik darajasi yuqoriligiga, havo haroratlariga mos kelgani sababli shundan foydalanamiz. Hosildorligimiz shunga yarasa yaxshi bo'ladi.